Alo, Sobir aka, 3:02da shu yerda bo'laman degandingiz-u. Vahima qilmang, Madinaxon. Bunaqa raqamlar 4 yilda bir marta keladi. O'shaning uchun ayni vaqtida keldim. O'zim mulat bo'lsam ham qora Mbappega o'xshab. O'sha qora Mbappengiz ham 17 yoshli bolalardek bo'lolmayapti-yu. Nima bu barsachilar bunaqa? Bitta yutib qo'ysa karillaveradi, karillaveradi. Ha, mayli. Bir shu bilan qachon yutamiz deydi-da. A? To'yni ровно 104 kishilik qilamiz. Xo'p. San'atkorlarni-chi 5 ta chaqirsa yetadi. Ya. Biza unaqa past ketib o'tirmaymiz. Biza chotki hech kim yetolmaydiganlardan 15 ta yetamiz. Qarang endi bitta qoravoyiz ishtonni yaxshilab ko'tarib, boshida yubkasini olib tashlab, erkak bo'lib kelsin bunda. Alo, ha, keldingmi seni jonim? Sizni singlingiz ham bor edi? Ha, o ana. Ya. Assalomu alaykum, pochcha. Va alaykum assalom. Bitta tarixni eslayman endi. Sizga bugun 11 ta cho'pi-cho'p hisob beraman. Bo'pti. Hoppa! Bularga tekin kasalmi deyman-da? Ya Madina mayli. Siz turing, formani kir qilib olasiz, qayni singil.